Ovoz veriş ve video teröreşe uyatılı o isocuğunu obsifran. Karın biz bugünkü videomuzu başladık. Assalamu alaikum aziz kanalımız obunachilari. Kuningiz xayrli bo'lsin deya biz bugungi videomizni boshladik. Bugungi videomiz Parisada Usmonova, ya'ni TikToker O'zbekiston TikToker Parisada Usmonova vafot etdimi degan savollarga javob beramiz. Sizlar uchun avval birinchi Parisada Usmonova biografiya haqida ma'lumot berib o'tamiz. Birinchi Parisada Usmonova 2001 yili Farg'ona viloyatida tug'ilgan. TikTokda o'z o'rnini topa olgan O'zbekiston TikToker hisoblanadi. U 2020 yili turmushga chiqdi. Endi video mavzusiga kelsak, ya'ni Parisada Usmonova o'ldimi? Bunday savolga bizning javobimiz yo'q. U hech qanday o'ldimi? Videomiz o'z navbatida bizni kuzatishda davom eting. Yangi videolarga like bosing.